Aleyküm selam ve rahmetullah ve berekatuhu. Aytadılar düşümde men tanigan insanlar aldı da ular bilan behuda hazil gaplar qilar ekansiz. Men esa hayron ekanman. Nimaga bunaqa qilyaptilar deb. Bunaqa mastku dermişman. Qiyofangiz ham internetdagi suratlaringiz ham o'xshamas ekansiz debdilar. Keyin men achinayotgan ekanman. Keyin xayolimdan ketmayapti debdilar. Endi birinchidan hech kim sizga internetda ko'ringandek yoki o'zimman sizni oldingizda ko'ringanidek bo'lmaydi. Hammamiz Allohning satrida yuribmiz. Hech kimsa odamlarga xilvatidagidek ko'rinmaydi. Hamma odamlarga ko'ringan paytda o'zining yaxshi xislatlarini ko'rsatadi. Yomon xislatlarini ko'rsatmaydi. Shuning uchun siz kimga ergashsangiz ham uni haqiga ergashing. Shaxsiga ergashmang. Haqda aytganda ergashing. Shaxsida qilgan ishiga sizga o'rnak emas. Rasululloh sollallohu alayhi vasallamdan keyin hech kim bizga shaxsi bir qilgan ishi o'rnak emas. Keyin o'zi mayli nima bo'lganda ham tushda mana shunaqangi hazil huzul qilish nimaga dalolat qiladi? Desa, siz tanigan insonlaringiz bilan siz o'shani ichki, siz tanigan insonlaringiz kim? Agar masalan bir johil insonlarni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, o'sha johil insonlar bilan bir odam hazil huzul qilayotgan bo'lsa, bu o'sha johillarga ilmni yetkazish, tushuntirish uchun, ularni ko'ngliga kirish uchun qilinayotgan ish bo'ladi. Asli hazil huzul yomon, lekin bu xuddiki mana bolani aldab suldab, unga o'yin qilib, og'ziga dori tomizib yuborishga o'xshaydi. Hazillashish odamni bir ko'nglini ko'tarib, unga haqni tushuntirishga harakat qilishga o'xshagan narsa, ya'ni ehtimol shuni ko'rgan bo'lishingiz mumkin. Ammo endi men achinib ketyapman deganingizda hazillashishda yana bitta ta'biri bor tushda. Bilamizki, odam qancha ko'p hazil qilsa, shuncha o'zini qadrini yo'qotadi odam. Atrofdagilar unga shuncha behurmatlik qila boshlaydi keyin. Shuning uchun tushingizda bir odam boshqalarga hazil qilayotganini ko'rishingiz, bu degani boshqa odamlar bunga behurmatlik qilayotgani degani. Shuning uchun ham siz o'zingizda shunaqangi achinib ketayotgan holatda ko'rgan bo'lishingiz mumkin, ya'ni. Alloh alam.